Dada, radardan xat kelsa jahli chiqardi-yu, men radarni ustidan izolyatsiya qildim. Nima qildingiz, O'g'iltoy? Ремень ni taqmasdan полоса ni 30 marta bosib o'tdim mashinangizda. To'plabmanmi? 30 marta. Oy, oy yuragim. Oy, oy. Ey, zo'rida olib qo'yganman, olib chiqsinmi? Zo'r bo'lardi. O'g'iltoy, Dada, Холодильник dagi aroq olib chiq. Kecha мороженое keluvdi, ichidagini to'kib tashlab, shishasiga мороженое oldim, dada. Qo'lingizga qo'ysam hech kim olmayapti. Nima qilsamligini. Dada, chanqadim. Voy, voy. Dada, choy deb o'ylabman. Shu bolani dastidan admin bo'lib ketmasam bo'ldi. Alo, Alo, qayerdasan? Manisadaman. Banisada? Nima qildi? Mashina urib ketdi. Qayerda? Ya, ada, sizmidi? Ey onnangni. Qayerdasan? Brent Rose'da скидка bo'layotgan ekan, shunga keldim. Dada, batutni yorib qo'ygandim. Dami chiqib ketdi, kelib to'lasin deyapti. Chaqirdingmi dadangni? Shu mani so'kyapsan, ha? To'xta.